Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Kiyev Rossiyaga qarshi yirik provokatsiya tayyorlamoqda. Moskva. Eron Rossiyaga uzoq masofaga uchuvchi yangi jangovar dronlarni yubordi. Rossiya yangi hujumni allaqachon boshlagan bo'lishi mumkin. Peskov. NATOni Rossiyaga dushman tashkilot deb atadi. Rossiya razvedkasi. AQSh, Rossiya va MDH davlatlariga teraktlar uchun 60 nafar jangari yolladi. Putin yana safarbarlik e'lon qilishi mumkinmi? TikTok va Instagramda mashhur bo'lgan oyoq massajerimiz yetib keldi. Barcha yoshdagi va yoshi katta otaxon va onaxonlar uchun juda foydali mahsulot. Oyoq og'riqlari, oyoq shishlari, yig'ilib qolgan tuzlar va tovondagi og'riqlar va boshqa kasalliklarni yo'q qiladi. Massajer ixtiyom bo'lganligi tufayli sumkada olib yurish ham mumkin. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Rossiya razvedkasi. AQSh, Rossiya va MDH davlatlariga teraktlar uchun 60 nafar jangari yolladi. AQSh razvedka idoralari yanvar oyida 60 nafar jangarini yolladi va ularni terakt uyushtirish uchun Suriyada o'qitmoqda. Bu haqda Rossiya tashqi razvedka xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, teraktlar Rossiya va MDH davlatlarida uyushtirilishi mumkin. Tashqi razvedka xizmati ushbu bayonotida ishonchli ma'lumotlarga asoslanganini aytgan. Eron Rossiyaga uzoq masofaga uchuvchi yangi jangovar dronlarni yubordi. Eron o'tgan yili Rossiyaning uzoq masofaga uchuvchi jangovar dronlari partiyasini kontrabanda yo'li bilan yuborgan. Bu haqda Britaniyaning Guardian nashri Erondagi manbalarga tayanib yozdi. Qayd etilishicha, gap Rossiya tomonidan Ukrainaning muhim infratuzilmasiga zarba berishda foydalanilgan shahid kamikadze dronlari haqida emas. Moskva uzoq masofadan raketa zarbalarini berish imkoniyatiga ega murakkabroq dronlarni olgan. Rossiya yangi hujumni allaqachon boshlagan bo'lishi mumkin. Rossiyaning yangi hujumi allaqachon boshlangan bo'lishi mumkin. Aniyada NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg Sky News'ga bergan intervyusida. Biz ular ko'proq qo'shin, ko'proq qurol va ko'proq imkoniyatlar yuborayotganini ko'rmoqdamiz, dedi u. Biz prezident Putin va Rossiya hamon Ukrainani nazorat qilishni istayotganini ko'ryapmiz, deya qo'shimcha qildi alyans bosh kotibi. Peskov. NATOni Rossiyaga dushman tashkilot deb atadi. NATO Rossiyaga dushman tashkilot, dedi Rossiya prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskov. NATO bizga dushman bo'lgan, har kuni o'z dushmanligini tasdiqlaydigan va Ukraina atrofidagi mojaroda o'z ishtirokini imkon qadar aniq ko'rsatishga harakat qilayotgan tashkilot, dedi u. Kreml vakilining so'zlariga ko'ra, bu muayyan ehtiyot choralarini talab qiladi. Kiyev Rossiyaga qarshi yirik provokatsiya tayyorlamoqda. Moskva. BMT Bosh Assambleyasining 11-chi maxsus sessiyasi arafasida Kiyev AQSh ko'magida Rossiyani Ukrainadagi bosqin davomida xalqaro yadro xavfsizligini buzganlikda ayblash uchun buyuk voqea deb atalmish provokatsiyani tayyorlamoqda. Bu haqda 14 fevral kuni tarqatilgan gumanitar yordam bo'yicha Rossiya Federatsiyasi idoralararo muvofiqlashtirish shtabining bayonotida aytiladi. Shuningdek, Kiyev rejimi vakillari jahon hamjamiyatiga go'yoki Rossiya harbiy xizmatchilarining Chernobil atom elektr stansiyasidagi va taqiqlangan zonadagi harakatlari natijasida 2022 yilning fevral-aprel oylarida Ukrainaning muhim hududlarida radioaktiv ifloslanish kuzatilganini aytishadi. 22 fevral kuni BMT Bosh Assambleyasining Ukraina bo'yicha maxsus sessiyasi o'z ishini boshlaydi. Bosh Assambleya Rossiyaning rasmiy vakili Polina Kubiakning so'zlariga ko'ra, sessiyani o'tkazish to'g'risidagi so'rov 10 fevral kuni qator g'arb davlatlaridan kelib tushgan. Putin yana safarbarlik e'lon qilishi mumkinmi? Rossiya Ukrainaga boshlagan bosqiniga bir yil to'lishi fonida ikkinchi bor safarbarlik e'lon qilishi mumkinmi? Federatsiya prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskov kun tartibiga chiqqan savollarga javob qaytardi. Uning ma'lum qilishicha, Rossiyada ikkinchi safarbarlik to'lqini ehtimoli haqida ma'lumotlar yo'q. Bu haqda TASS yozmoqda. Yo'q, hech qanday ma'lumot yo'q, deydi Kreml vakili tegishli savolga javoban. Ramshtayn Zelenskiy qurol bo'yicha qaror qabul qilishiga umid qilmoqda. Prezident Brusselda bo'lib o'tadigan Ukraina mudofaasi bo'yicha aloqa guruhining 9-chi yig'ilishida va 24 fevralda Kiyevga keyingi qurol yetkazib berish bo'yicha qarorlar qabul qilinishiga umid qilmoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 14 fevral seshanba kuni Brusseldagi NATO shtab-kvartirasida Ukraina mudofaa aloqa guruhining Ramshtayn formatidagi 9-chi yig'ilishi Kiyevga keyingi qurol-yarog' yetkazib berish bo'yicha zarur qaror qabul qilishiga umid qilmoqda. Zelenskiy kechki video murojaatida tegishli pozitsiyani e'lon qildi. Afg'onistonda Taliban kuchlari va IShID jangarilari to'planishmoqda. Afg'onistonda Kobul xavfsizlik kuchlari IShID jangarilari boshpanasiga hujum qildi. Tomonlar o'rtasida to'qnashuv boshlandi. Bu haqda Xashti Subuxlayli xabar berdi. Taliban matbuot kotibi Zabihulla Mujohid tomonlar o'rtasida kechayotgan urushni tasdiqladi. U Kobul shahrining Xasht tumanida IShIDning muhim boshpanasiga qarshi operatsiya boshlangani, shu paytgacha bir necha kishi halok bo'lganini ma'lum qildi. Ta'kidlanishicha, mazkur operatsiyada Kobuldagi hujumlar va jinoyatlarda ishtirok etgan jangarilar nishonga olinmoqda. Mujohid ular orasida chet el fuqarolari ham borligini aytmoqda. Hozirda IShIDga qarshi operatsiya davom etmoqda.